zikrinin siyaları, kavl, ibare ile eda etiladigan zikirler ikkiga. Kur'an ve sünnet siyası, lafzları dakilgan ve mazkur ikki manbada siyası kelmagan zikirlerge taqsimlanadi. Avvalo Kur'an-ı Kerim'nin özü bütünlükçe zikirdir. Uning istergen bir ayetini okugan adam ko'plab savoblarga erişedi. Qolaversa, Kur'an-ı Kerim'nin özü de bazı münasebetlerge bağlangan zikirler ham bor. Misal uchun Kur'an-ı Kerim'nin tilovatini başlaydigan kişiga isti'aza aytish, ya'ni a'udhu billahi minash shaytonir rajim deyish amr qilingan. Alloh taolo Nahl surasida aytadi: Qur'on o'qigan chog'ingda Allohdan quvilgan shayton sharridan panoh so'ragin. Ya'ni avval a'uzu billahi minash shaytonir rajimni aytib turib, keyin Qur'on qiroatini boshlagin. A'uzu billahi ni aytish tilni Qur'oni Karim tilovati uchun poklaydi. Kishini Allohning kitobi Qur'oni Karimni o'qishga tayyorlaydi. Shaytonning vasvasasidan saqlaydi. Butun vujudi va shuurini Alloh tomon buradi. Ulamolarimiz Qur'on o'qishni boshlamoqchi bo'lgan har bir insonga a'uzu billahini aytish vojib degan hukmni ushbu oyati karimadan chiqarganlar. Bu Allohning amridir. Allohning amri esa har bir mu'minga vojibdir. Uni qilmagan odam gunohkor bo'ladi. Sunnatdagi zikrlar ham mutlaq qachon va qayerda bo'lsa ham aytilaveradigan hamda biror munosabat yoki hodisaga bog'langan bo'ladi. Qur'oni Karim va sunnatdagi zikrlar juda ko'p bo'lib, ba'zi ulamolar ularga alohida kitoblarni ham bag'ishlaganlar. Misol tariqasida Imomi Navaviyning Al-Azkor va Siddiq Hasanxonning Nuzulul Abror kitoblarini eslatib o'tishimiz mumkin. Nafl zikrlarning afzali Qur'oni Karim qiroatidir. U o'zida barcha zikrlarni jamlagandir. Albatta, Alloh kalomining boshqa kalomlar ustidan fazli Alloh taoloning o'z bandalari ustidan bo'lgan fazli kabidir. Shuning uchun ham Alloh taolo Qur'oni Karimni eng ulug' ibodat namozda qiroat qilishni farz qilgan. Ko'plab hadisi shariflarning ittifoq qilishicha Qur'oni Karimdan keyingi eng afzal zikr 4 kalima. Subhanallohi walhamdulillahi va la ilaha illalloh va allohu akbardir. Shuning uchun zokirlikni istagan odam avval Qur'oni Karimning qiroatini maromiga yetkazadi. Keyin vaqti va imkoni bo'lsa, 4 kalimani va ulardan so'ng boshqa zikrlarni o'rniga qo'yadi. Qur'oni Karim va sunnati mutahharada kelmagan zikrlar. Umumiy tarzdagi zikrda Alloh taologa maqtov ma'nosini bildirgan, nuqson ma'nosini ichiga olmagan kishilar tarafidan aytilgan zikrni qilish joiz. Bu jumlaga sahobai kiromlarning o'zlari qilgan duolar ham kiradi. Albatta, rivoyatlarda kelgan zikrlarni qilish odamlar ixtiro qilgan zikrni qilishdan afzal bo'ladi. Bu haqda Imom Navoiy quyidagilarni aytadi: Yaxshilik va fazl kitob va sunnatdagi asarlarga ergashishdir. Bu ikkisida barcha paytlarga kifoya qiladigan narsa bordir. Bizning asoblarimiz shunga yurganlar. Mashoyixlarning virdlari va hizblari ila mashg'ul bo'lishning hech qisi yo'q. Ular ham bo'laveradi. Mashhur Hanafi faqih Ibn Abidin rahmatullohi alayh aytadilar: Namozda yodlangan duoni qilish lozim. Ammo boshqa vaqtlarda esga tushgan narsa ila duo qilsa bo'laveradi. Muayyan munosabatlarda o'zicha duo qilish. Avval ham aytib o'tirganidek, aslida muayyan munosabatlarda Qur'oni Karim
ve sünnette kirgen zikirlerini kılış efzel. Özüçe zikir kılışının hükümü nime degen savargı ise, ikkige bulup cevap verilede. Birinci, eğer zikir ibadetinin rükünü ya ki vacibi bulsa, onun örneğe başka nefslerini kirtiriş mutlaka mümkün emez. Misal üçün azanının ya ki namazının zikirlerini özgertirip bulmaydı. Azanının lafzları namazda okuladığın sura ve takbiru tesbihlerini özgertiriş mümkün emez. İkinci, zikir müstahab bulsa onu özgertiriş mümkün. Ya ki mümkün emezliği hakkında bir az tafsilat var. Rivayette kelgen zikirini kılış efzel. Ama ondan başka layık zikirini aytış hem caiz. Bunga misal tavaf vaqtidagi zikirdir. Rivayet qilingan zikirni aytsa yaxshi, ammo undan boshqasini aytish ham joiz. Undan qiroat qilish afzal. Demak, tavafdagi zikirning afzali rivoyatda kelgan zikir, keyin Qur'oni Karim qiroati va oxirgi rivoyat qilinmagan bo'lsa ham shu maqomga loyiq bo'lgan boshqa zikirlardir. Agar biror munosabat bilan qilinadigan zikr rivoyatlarda kelmagan bo'lsa ham, shu munosabatga loyiq zikrlarni qilish joizdir. Bunga id bilan tabriklash misol bo'ladi. Durrul Muxtor kitobining sohibi bu haqda id bilan Alloh bizdan ham sizdan ham qabul qilsin deb tabriklash munkar emas degan. Mazkur kitobning sharhchisi Ibn Abidin rahmatullohi alayh buning aytilishining sababi Abu Hanifa va uning ashablaridan biror narsa rivoyat qilinmaganidir degan. Zikrga biror narsa ziyoda qilish mumkinmi? Bu masalani qisqacha qilib aytadigan bo'lsak, mustahab bo'lgan zikrga biror munosib narsani ziyoda qilsa bo'ladi. Ba'zi sahobalarni shunda qilganlari rivoyat qilingan.